Kanalımızga obuna bo'lishni unutmayasizlar, barchasini siz bilan baham ko'ramiz. Assalomu alaykum hammaga. Azizlar, Andijonlik tadbirkor nega o'z joniga qasd qildi? Marhumning yaqinlari voqeaga aniqlik kiritdi. Videoni davom ettirishdan avval bir dona like tugmasini bosishni unutmang. Andijon viloyatining Bo'ston tumanida Bo'z Iqbol chorvasi MCJ rahbari joriy yilning 23-iyun kuni Buyuk Turon chorvasi fermer xo'jaligi dala maydonidagi daraxtga arqon bilan o'zini osib vafot etgani haqida xabar berilgan edi. Hodisa tafsilotlarini o'rganish maqsadida Daryo uz muxbiri marhumning singlisi Nargizaxon Sattorova bilan suhbatlashdi. Marhumning singlisi Nargizaxon Sattorovaning aytishicha, u bir necha yil avval akasi bilan biznes hamkori sifatida ish boshlagan. U Bo'z Iqbol chorvasi MTJ'ning ta'sischisi sifatida, marhum akasi esa jamiyat rahbari sifatida faoliyat yuritgan. 2021 yilning noyabr oyidan buyon jamiyat davlat maktabgacha ta'lim tashkilotlarining oziq-ovqat ta'minotchisi hisoblangan. Akam ta'minotchi sifatida ishladi. Shu vaqt ichida maktabgacha ta'lim tashkilotlari tomonidan yetkazib berilgan mahsulotlar uchun 3 yoki 4 oygina to'lov o'tkazib berildi xolos. Shu ishni boshlagandan beri hali foyda ko'rmagan edi. Bog'chalarning qarzi borgan sari ortib bordi. Shunda u bu ishni tugatishimiz kerakligini aytdim. Akam esa ta'minotchilikni birdaniga to'xtatsak, maktabgacha ta'lim tashkilotlaridan haqqimizni ola olmay qolishimizni bildirdi, dedi Nargizaxon Sattorova. Akam vafotigacha bo'lgan muddatda hech bir bog'chaga borib qarzini berishlarini so'rab, oyoq tirab olmagandi. Bundan tashqari akam Asror ismli shaxsdan 1,5 ming dollar qarz bo'lib qolgan. Shu yigit akamning o'limidan bir kun avval uyiga 2 marta o'sha pulni so'rab kelgan ekan. Yana bir yigitda esa akamning 20 ming dollar haqqi bo'lgan. U pulni bermay qochib yurgan. Bir tarafdan shu muammolar, bir tarafdan maktabgacha ta'lim tashkilotining holati akamni ancha o'ylantirib qo'ygan. Nargiza opaning ta'kidlashicha, bog'chalarning marhumdan 600 million so'mdan ortiq qarzi bo'lgan. Mablag'larning qaytarilishidan umidini uzgan akasi do'konda ish to'xtab qolmasligi uchun bankdan kredit olgan.